Men Ismonova Zuhra temiryo'l shifoxonasida vrach-rentgenolog bo'lib ishlayman. Hozirda bizda zamonaviy raqamli rentgen apparati mavjud. Bu rentgen apparatida biz o'pka kasalliklarini, sinish va bo'g'im kasalliklarini tezkor, qulay va sifatli qilib tashxis qo'yib beramiz. Bu natijalarimiz 10 daqiqada ortiqcha navbatlarsiz tezkor aniqlanadi. Sizni bel og'rig'i bezovta qilyaptimi? Avval rentgen qilish kerakmi yoki MRTmi? Sizga hozir buni batafsil tushuntirib beraman. Bemorlar o'ylaydiki, qancha diagnostika qimmat bo'lsa, shunisi to'g'ri degan tushunchaga ega. Aslida bu xato. Birinchi rentgen qilinadi. Agar rentgenda aniq ma'lumot chiqmasa, keyin MRTga jo'natiladi. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'ling va like bosing. Rentgen va MRTni 5 ta farqi. MRT bu magnit maydon, rentgen esa bu nur. Xo'p, MRTda radiatsiya yo'q, rentgenda radiatsiya bor. MRT yumshoq to'qimalarga aniq tashxis qo'ya oladi, rentgen esa suyaklarga aniq tashxis qo'ya oladi. To'rtinchisi bu MRT bu 40 daqiqa davom etadi, rentgen esa 5 daqiqa. Beshinchisi narx-navoda MRT qimmat, rentgen arzon va tezkor. Agar sizni o'pka kasalliklari, qisqa yo'tallar, bel og'riqlari, suvak, bo'g'im og'riqlari bezovta qilayotgan bo'lsa, Andijon bekati birlashgan shifoxonasiga murojaat qiling.